Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi sotib chiqqan uyimiz 4-dahada bo'ladi. Birinchi qavatda 4 xonali kvartira bilan tanishtirib o'tamiz. Bu yerda ko'rib turganlaringiz yana mashina qo'yadigan parkovkalar bor, maktab bog'chalardan umuman muammo yo'q. Bir ajoyib manzarali yerda, lokatsiyasi dim zo'r joyda. Eldilar ko'rib turganlaringizdek fasadlar urilgan, korkalar qilingan. Podyezdlarimiz ham аккуратный ekan. Hozir bir yandan ko'rsatib tanishtirib boraveramiz. Birinchi qavatda 4 xonali kvartira. Sal remont talab. Hozir ichki qismi bilan ko'rsatib o'taman, xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, uyning ichi bilan tanishib o'tamiz. Eshikda ko'rib turganlaringizdek yaxshi sifatli eshiklardan qo'yilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerimizda, hurmatli obunachilar, 2 zal, 2 спальни si bo'ladi. Bu yer kirgan joyi dalan. Bu yerni endi remont talab, oboylarni yosh bolalar yirtib tashlagan, polni ko'parib tashladilar. Bu yerinde yine 2 altılık verandası var. Aynalarımız hamma yeri akvar reshetkalar qo'yilgan. Bu yerda oboylar urilgan, plitkalar, gaz plita, kuxnya mebellar ham bor ekan, moykalari bor. Bu yerga kirgan joyimiz shunday dalan hisobi. Katta televizorlar ham qo'yilgan. Bu yerimizda 3 5 yarimlik zal joyi. To'shni shunday yana bir zal joyi bor bu yerda. Oboydan chiqib turibdi, televizor ildiradigan antenna joylari, rozetkalar tashlab o'tilingan. Так, kirish eshigimiz edi. Bu yerni hozir ko'rsatishni iloji yo'q. Bu yer ham 3,5 5 yarimlik zal. Yine bu yerimizda bir спальни si bor. Bu yerda qo'l yuvish uchun раковина qo'yilgan, aristollari bor. Bu yerimiz санузел. Bu yerda unitaz, vanna bor. Yanimiz bo'lamon bo'lsa спальни. Котёл ni shu yerda joylashtirgan ekanlar. 4 xonadan iborat. Bu yerda narx navosini mulk egasi nomerini qo'yamiz. Bemalol telefonlashib, kelib savdolashib olaverasizlar, xudo xohlasa. Shunda birinchi спальни miz, ikkinchi спальни miz, bu yerda bir zal, bu yoqda bir zal. Общий 4 xona, bu yer dalanchasi. Hurmatli obunachilar, bu uyimiz kimga qiziq bo'lsa, pastda telefon nomerlarini qoldiraman uyning egasini. Bemalol telefonlashaverasizlar. Layklarni ayamanglar, поддержка qilinglar, yurakchani bosib, do'stlaringizga tarqatib qo'yinglar.